fantastic achievement for your country. Orzum niyatlarim, armonlarim edi. Nimaga mani farzandlarim mana shunday buyuk Beruniylar, buyuk Al-Xorazmiylar, buyuk Ulug'beklar yurtida shunday sharoit yo'q. Qayerimiz kam? Hech adashmagan ekanmiz. Mana shu maktabni qilib, bir yildan keyin biz boshqa maktablarga ham andoza qilamiz. Mana shu 3 yilda mana shu maktabgacha ta'lim, maktabni tikladik, oliy ta'limga e'tibor beryapmiz, akademiyani tiklayapmiz. Nimaga? O'zbek ilmiy salohiyati zaminini yaratmas ekan biz ertangi kunimiz yo'q. Men ishonaman, sizlarni farzandlaringiz buyuk ulug'beklar, ibn sinolar, xorazmiylar bo'ladi baribir. Adolat bilim bilan, intilish bilan o'lchansa, o'shanda biz hozirga qo'ygan rejalarimizni amalga oshiramiz. Bu andoza. Farzandlaringiz kamolini ko'rish menga ham nasib qilsin, sizlarga ham nasib qilsin. Mani yagona niyatim shu O'zbekistonni gullab yashnatish, O'zbekiston uchun muhim va kerakli inson bo'lib yetishish. Ajdodlarimizga munosib farzand bo'lishga va'da beramiz. Sizning ishonchingizni o'zimizning besh baholarimiz bilan oqlamoqchimiz. Bugun tarixiy kunimiz. Biron daqiqangiz ham bekorga ketmasin. Birinchi g'alabalaringizni tabriklayman.